Qashqadaryo viloyatida xususiy korxonaga qarashli yer maydonidan 50 gektarini 140 million so'mga firibgarlik yo'li bilan sotishni rejalashtirgan shaxs qo'lga olindi. 2022 yil 10 may kuni fuqaro Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib, unda Qarshi shahrida yashovchi shaxs G'uzor tumani Eshonquduq mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi chorvachilikka ixtisoslashtirilgan Do'rmon yoshlar bog'i xususiy korxonasiga qarashli yer maydonidan 50 gektarini 140 million so'mga sotishini aytib, G'uzor tumani hokimligida ishlovchi tanishlari orqali hujjatlarni rasmiylashtirib berishga va'da berganligini ma'lum qilib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan shu kuni Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi, yer resurslarini talon-taroj qilinishiga qarshi kurashish bo'linmasi, Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, birinchi son ichki ishlar bo'limi hamda Qashqadaryo viloyati prokuraturasi xodimlari bilan hamkorlikda Qarshi shahar Gulshan mahallasida joylashgan milliy taomlar choyxonasi hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi ariza muallifidan talab qilingan 140 million so'm pullardan 40 million so'mini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Holat yuzasidan Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.